Bolajonlar, bugun bayram qilamiz, ha? Hammamiz xursand bo'lib o'tiramiz, ha? Qani, kim bizga bugun ashula aytib beradi? Kim aytadi? Sanjar aytadi. O'g'il bolalardan boshlaymiz. Ay babito, babito, biyamma, biyamma. Babito, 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 dammi, dammi, dammi tu mamma. Choco, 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 chocolata. Choco, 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 chocolata. Mami, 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 mami. Barakalla, barakalla. Kevi top kuy. Ana, endi kichkinasidan eshitamiz. Endi qizimdan eshitamiz. Qani? Eshitmi? Mayli, mayli, mayli. Sizlar kayfiyatni tushirmanglar. Men o'zim ochaman. Hozir ovqat suzaman. Voy! Voy, balakat! Shh! Kim? Opam kelibdilar. Opiz? Opiz bu yo'lni qayerdan biladilar? Bitta yarimta mehribonimiz aytgandirdi, shu yerdaligimiz. Nima qilamiz? Ey, shoshmang. Nima qilamiz endi? Boring, bekin, boring, bekin sizchi. Nima turibsiz, boring. Bu yoqqa emas, bu yoqqa. Mashinasi turibdi ko'chada, chaqir uni. Chaqir. Yo'q, Hamdam. Birovlari pulini sovurishni ko'rsatib qo'ymasanlarga. Hamdam, qani? Qayoqqa ketyapsiz? Hamdam. O'o! Zo'rku, a? Otamni puliga yashash. Nima deganingiz? Haromingni otamni puliga boqyapsan-da, a? Haromi? Siz ham qanchalik? Ko'rsatib qo'ymasangiz. Mana. Iflos, yengil tek. Iflos. Harom bu. Manjalaka!
Voy. Nima bo'ldi? Opa, nima bo'ldi? Opa, opa o'zingizga keling. O'zingizga keling, opa. Ko'zingizni oching. Nima bo'ldi sizga? Ko'zingizni ochsangiz-chi? Opa, siz bu yerda nima qilyapsiz? O'zing nima qilyapsan bu yerda? Ha, men o'rtog'imga keluvdim, qo'shni uydagi. Shovqinni eshitib kirdim. Qani, turing. Sekin. Voy boshim. Voy yuring ketdik. Nima qilyapsiz bu yerda? Hammangga hali ko'rsatib qo'yaman. Opa. Ehtiyot bo'ling. Hali shoshmay turgan sen ham. Opa, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Shoshmang. Hammasini qamataman hali. Opa, noto'g'ri tushunyapsiz. Hozir men sizga tushuntirib beraman. Opa. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ungacha qilmang menga. Salom. Salom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Bugun sizga. Mengami? Ha. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Gul yoqdimi? Yaxshi. Kutirib qo'ymadimmi? Yo'q, hozir keluvdim men ham o'zi. Siz boylab turdingmi? O'qishdan chiqish qiyin bo'lib ketdi-da. Domlamdan zo'rg'a 5 daqiqaga ruxsat oldim. Men ketishim kerak. Xafa bo'lmaysiz? O'zi hozir keldingiz-ku. Nega unaqa deysiz? Men siz bilan o'tiraman deb joy band qilib qo'ydim. Qayerda? Mana bu yerdagi tovuq pishiradigan ugalukda. Ugaluk? Ha? Plastik ham bor. Plastik bormi? Ha? Puli bormish qilib? Keyin idish tovoq yuvib yurmaylik. Voy, nega unaqa deysiz? Puli bor, 2 million, 3 million puli bor. 5 oylik stipendiyamni ishlatmay yig'dim. Unaqada boshqa yerga boringlar, men to'g'ini yash ko'rmayman. Mayli, siz nima desangiz shu. Ketdik bo'lmasam. Bo'ldi, ketdik. Ketdik. Qolon qilmanglar. Tinchlikmas, bu yerda to'polon bo'lib yotibdi. Opam sizni sudga beraman deyapti. Ustingizdan yozaman deyapti. Qanaqasiga? Hozircha men sizga qo'ng'iroq qilmagunimcha menga qo'ng'iroq qilmay turing, xo'pmi? Men 3-4 kun siz bilan ko'risha olmayman. Nimaga? Endi shunaqa bo'lib qoldi. Hozircha siz yaxshisi onangizga borib turing. Bu donda boshqa turib bo'lmaydi. 3-4 kunda men boshqa don topaman. Hozir ahvol yaxshi emas.
bitta o'g'il bo'lganim uchunmi bilmadim. Uydagilarim, opalarim meni orqamdan boylagani boylagan. Tushunyapsizmi? Shuning uchun hozircha siz bu yerda Alo, Hamdam? Nima qildilaring? A? Nima qildilaring dedim. Tegmagin deb necha marta aytaman? A? Necha marta aytish kerak sanlarga? Odam bo'lasanmi yo'mi? A? Kechiring oyijon. Nimani kechiring? A? Nimani kechiring? Yotangga o'xshamay ket. Ikkiluvinam. Bitta joyda o'tira olmaysan ikkaling ham. Tupurchilab jonimga tep ketding. Hammasiga senlar aybdorsanlar. Senlar deb men bitta joyga sig'mayman. Boshimga balo bo'ldilar. Tinchlik yo'qadim o'zi sanlarga. Qanaqa bo'lasan ikkalinam, a? Qachon endi qiladi bu telefon, a? Qachon qiladi? Bitta gap oxirgacha gaplashishga qo'ymaysan. Izillama menga, izillama, tushundingmi? Tegdingmi? Men senga necha marta aytaman telefonga tegmagin deb, a? Buvinikidan olib kelib beraman. Buvinikidan olib kelib berasan? Ha? O'sha buvin yaxshi. Buvin sizlarga shunaqa deb o'rgatgan-da, a? Onang yomon, buvin yaxshi. O'tmam bu yoqqa. Sen ham bu yoqqa o't. Jonimga tegib ketdilaring-ku ikkalaning. Va sizlarda tug'maymanmi, o'g'li? Sizlarda deb hech qayoqqa sig'maymanman. Ha? Ne o'qraysan? Qo'rqasan onangdan. Buvin shunaqa o'rgatgan-da, onang yomon gapdi. Onang o'ldiradi, yeb qo'yadi. Onang odam xor deganday to'g'rimi? Qo'rqasan menda. Sen o'qraysan, a? Jonimga tegib ketdilaring. Qachon senlardan qutulaman? Senlarni tug'may ne o'lay? Senlar bilan hech qayerga bormaydi. Ovozing chiqmasin. Ovozingni chiqarmagin, tushundingmi? Asabimga tegma. Qale, yaxshi o'tirdingizmi? Yaxshi bo'ladi. Lekin sal qimmatroq ekanda. Lekin ovqatlari shirin ekan. Menga ham yoqdi. Nima, taksi chaqiramizmi? Shu qimmat bo'lgani uchun avtobus yoki metroda ketsak bo'lmaydimi? O'zim boraman unda. Yo'q, mayli, o'zim kuzatib qo'yaman, faqat terminalli taksi bo'lsa. Mani shuna qilamiz, ketdik unda. Bu yoqdan keta qolaylik. Mhm.
Mana, siz so'ragan hujjatlarni olib keldik. Hammasi ichida. Hammasini to'g'ri. Hammasi joyidami? Joyida. Pullarni sanab ko'rishingiz mumkin bemalol. Ha, bo'ldi. Bo'lmasa, ertaga soat 1 da shu yerda ko'rishamiz. Bo'ldi, ro'parosi 1 da shu yerga kelamiz. O'zingiz chiroyli qilib bersangiz bo'ldi, aka. Faqat hammaga bu gaplarni aytib yurish shart emas. Keyin meni ham tinch qo'yishmaydi. Qo'ng'iroq qilib, menga ham qilib ber, menga ham qilib ber. Bo'lmasa mayli. Rahmat aka, ertaga ko'rishamiz bo'lsa. Mayli. Sog' bo'linglar. Ertagacha. Yaxshi ketoling. Aha. Yaxshi bo'ldi. Endi ham ishimiz hal bo'ladigan bo'ldi. Zo'r inson ekan. Xudo rozi bo'lsin. Juda ham yaxshi inson ekan. Qalbimiz oson bo'ladi. Endi ko'chib uyda bemalol yuragan bo'ldik. Ha, gapirmayman. Juda ham yaxshi bo'ldi-da. Xudo xolisi, kech qolmay kelinglar dedimi? Birda olib keladi Xudo xolisi. Yaxshi ham shu yurtdoshimiz bor ekan, vatandosh deb baribir yordam berdi. Baraka topsinlar. Mashinaga paytda o'zbek yordam bersa zo'rdi-ya. To'g'ri aytasiz. Lekin juda xursand bo'ldim. Ya, opa. Boringizga shukr. Siz bo'lmaganingizda nima qilardim men? Shu desiz. Yelkamdan tog' adarilgandek bo'ldi. Ya o'zi ham boru. Mana shu yerimga keluvdi-da. Anu ikkita tirranchasi bor. Uni yeyman, buni yeyman. Bolasiga qaraymi? Yo onasiga qaraymi? To'g'risi ham de. Meni boquvchi qilyapti tag'in. Ana, tug'dirgani boquvasin kerak bo'lsa. To'g'ri. Ha endi. Hamma narsani oxiri bo'lish kerak-da. Ha men bunga uylanarmidim? Ha hali uylanmagan bola bo'lsam. To'g'rimi? To'g'ri. Hamdan boy. Siz ham endi biz kelishilgan hisob-kitob o'qivarsiz. Bo'ldi, opam. Gap bo'lishi mumkin emas. Meni bilasiz-ku. Har doim joyida beraman. O'zingiz ham ko'rdingiz. Yo'q joydan boshimni yordi. Ularga ham qo'shib bering. Mana shu yerda hammasi bor. Mhm. Mana shunga rozi bo'ling. Jap shu sizda. Ovring. Barakasini bersin opam. Rahmat. Ha, aytgancha. Yana sizga iltimosim bor. Xo'sh. Shu desiz. Yana bittasiga ilakishganmanda. Sizdan homiladorman deb qilib boshimni qotirib yubordi. O'shani bir yo'lga qilib yuborish kerak. Menimcha u qiz menga muammo chiqaradiganga o'xshayapti. O'zi sizdanmi? Endi mendanmi? Mendan emasmi? Men qayerdan bilaman? Bo'ldi. Qachon qayerda ko'rishimni aytsangiz, muammoni hal qilib tashlaymiz. Bo'ldi. Gap so'z yo'q. Ha. Kechikpayt sizga ma'lumotini berishadi. Rasmi, qayerda turishi, qayerda ishlashi, uyog'ini nima qilishi o'zingiz bilasiz. Kelishdikmi? Bo'ldi. Omadimizni bersin. Ha. Xo'sh. Shunqor. Bizani aytgan ishlarni hammasi tayyor bo'ldimi? Hammasi tayyor bo'ldi. Mashinani hamma narsasi joyida? Hammasi joyida. Faqat orqa ikkita farasini sotib olib bo'ldim. Boshqa yangi olib qo'yib qo'ydim. Qara lekin biror narsasi joyida bo'lmasa, kallam bilan javob berasan. Xo'p, bilaman.
o'zi sezib qolmasin. Xo'p, tushunarlimi? Tushunarli. Qani, o'zi ham kelyapti. Assalomu alaykum. Salom, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi kelyapsanmi? O'zing qanday? Nega kayfiyating yo'q? Ayo, nimaga bor? Nima bo'ldi? Ayo, hammasi yaxshi. Seni kayfiyatingni ko'taradigan xush xabarim bor. Yo'q, qanaqa xush xabar? Moskvadan akam telefon qiluvdi. Xo'p, bu yerdagi akalarimiz ham ajoyib xabar yetkazishdi. Qanaqa xush xabar? Tushunmayapman. Moshina endi topilibdi, moshina. Yo'q, voy. Qayerda ekan? Yunusobod postini oldida shunday yo'l yuzda tashab ketishdi. Voy. Bemalol xursand bo'lsang bo'ladi. Rahmat, G'ofur aka. Ha, bilsang bilarsan. Bo'ldi. Ha, aytgancha. Mashinani hech narsasiga tegilmagan. Hammasi joyida. Qanday olib ketgan bo'lsa, shundayligicha turibdi, a? Bo'ldi. Bu aytgancha Jamshid ismi. Hozir seni olib borib avtomobil qayer turganini ko'rsatadi. Bemalol qarab tekshirib olishing mumkin. Bizani yangi ishchimiz. Ha, bo'ldi, xo'p. Hakim bilan borib hammasini qarab, o'zing ko'rsatasan. Rahmat. Telefonlashamiz sen bilan. Rahmat. Bo'pti. Mayli, rahmat. Sanjar. Noila. Sanjar. Noila. Ey Sanjar, tur. Tur. Kunam peshin bo'lib ketibdi, tur. Ovqatlanib olaring. Sanjar! Noila! Sanjar? Ey, Sanjar! Nima bo'ldi senga, o'g'lim? Noila, tur! Akangga suv olib kel! Noila! Sanjar! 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 Tur, tur o'g'lim, tur. Mana, suv ichib olgin. Ke, ich. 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 Sanjar. Noila, tura qo. Ey, Noila. Voy. Noila. Ey, qizim. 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 Qornim og'riyapti. Qorni og'riyapti? Iching ketyaptimi? Yo'q. Ha. Qornim og'riyapti.
qorning nima yoriydi? Obbo. Alo. Nima? Nima bo'ldi? Hoy yashamagur, nima qilding bolalarni? A? Kasalxonaga olib ketyapman, dadasi borsin. Ha, men oldimdan ketayotganda Bibinoyda soppasoq edi-ku. Nima qiling ularni? Juvormak? Urgandirsan, bir narsa qilgandirsan-da. Menga qarang, boshim og'ritmang. Men sizni gaplaringizni ko'tarishga majbur emasman, tushundingizmi? Hozir bitta gap gapiraman, gapingizga yarasha. Keyin ko'tara olmay, ko'nglingizdan chiqarmay yurasiz. Agar bolalar kerak bo'lsa, bolam desa borsin. Bormasa ham sadqaysan. Bolalarim ham taqdirida borini ko'raveradi. Hoy Madina, bordo deylan chaqir. Anjuvarmay bolalarni bir balo qilganga o'xshaydi. Voy xudo. Xo'p bo'ladi. Xudoymay. Nima qilaman, a? Sassiq kampir. Nima qildim endi? Dardisarlar. Tez yordamga qilish kerakmi? Necha edi? Alo. Alo. Tez yordammi? Telefon o'chuk-ku. Yo'q, yana bir marta terib ko'r. Roparasi birda kelinglar dedi, birdan o'tdi. Tushunmadim. Nimagadir umuman gudob ketmayapti. Yana bitta qilib ko'raman. Ko'r nimasi bu? Soat qarama, 2 bo'ldi, hali ham yo'q. Voy. Telefonga tushib olmayapti. Vobshe qo'ng'iroq qildi. Hamma kun unaqa deb o'ylamagandim. Yaxshi o'xshagan. Yana bir marta qo'ng'iroq qilib ko'raman. Nahotki dokumentlarga aldab ketgan bo'lsa, bu ham boshqaligi o'xshab. Nafasingiz sizni qilyapti, unaqa deb. Shuncha pulni qanaqa qilib qaytaramiz? Yuranu, kechagi o'tirgan kafesiga kirib ko'ramiz. O'zimiz ko'rib turib, o'zimiz aldisa, yaxshi insonga o'xshagandi-ku. Qani, yur, boraylik. Odamlarga ham ishonch qolmayapti. Aytdim men senga pulni hammasini bermaylikda. Men qayerdan bilaman? O'zbek yordam bersa kerak deb o'yladim-da. Musofir yurtda yurgan bo'lsa,